İctimai tarmoqlarda bog'cha opa bolalarga shpris ignasini tiqib qo'rqitib kelar ekan sarlavhasi ostida video va rasmlar tarqaldi. Holat Samarqand shahrida joylashgan xususiy bog'chalardan birida sodir bo'lganligi aytiladi. Biz vaziyatni o'rganish uchun manzilga yetib keldik. O'rganishlarimiz davomida video tasvirda bolalarga shpris ignasini sanchayotganligi aytilayotgan ayol aslida tarbiyachi emas, tarbiyachining yordamchisi bo'lganligi va qo'lidagi shpris deya taxmin qilinayotgan narsa ham aslida shpris emas, zubochistka, ya'ni tish tozalagich bo'lgan bo'lishi mumkin. Bog'cha rahbari holatga izoh berar ekan, ota-onalardan ushbu videoni tarqatishlarini o'zim so'radim deydi. Shu guruhda 1 yildan beri ishlayapti. Hamma ota-ona uni yaxshi ko'radi, hurmat qiladi. Biron marta hech kim e'tirozi yo'g'idi. Roditellar kelganda men jaloba bilan men kamerani ochib berdim. 16-chisloni ochganda shu holat ro'y beryapti. Hamma shokka tushyapti, bu nima holat deb. Biz buni umuman bundan ajdat qilmagan edik. Tegingan bolalarni ota-onasini chaqirdik, lekin tanasida hech nima yo'q edi u bolalarni. Shu bitta shu bolachada bor edi-da. Ichki ishlar xodimini chaqirib, biz o'zimiz ariza berib, o'shani o'sha kunini o'zi topshirdik. İctimai tarmoqlarda tarqalgan videodagi holat aynan mana shu xonada sodir bo'lgan va bu xonada 3 yoshgacha bo'lgan 18 nafar bolalar tarbiyalangan. Tanasida o'tkir tig'li jismdan izlar qolgan bolaning otasi bog'cha ma'muriyatidan norozi emas. Toys ko'rib qolgan, shuni so'radi ko'zidan. Shunaqa deb aytdi, endi bolada u. Keyin o'zimiz qay so'radik, kelib, men bog'chaga gapimiz yo'q, pretenziyamiz yo'q. Shu bog'cha opani o'ziga davomiz bordi. O'g'limni uyg'otib so'radim. Shunaqa bo'lgan, uchga kirgan bola o'zini biladi. Savollarimga javob beryapti-yu, bog'cha opalari meni yaxshi ko'radi, hech qachon urgani yo'q, hech qachon hech narsa qilgani yo'q deb javob berdi. O'sha videoda o'g'ilchamni topolmadim men. Shpris deyilyapti, men o'sha videoni Telegram kanallari orqali ko'rdim, lekin o'zini katta ekranda ko'rsak, bilinsa kerak, lekin shpris borligini ham hech ko'ra olmayapman. Bog'cha ma'muriyati hozir bizga tushuntirib berishicha shu guruhda bo'lgan, undan tashqari shu bog'chada bo'lgan har bir bolani OITSga, gepatitlarga tekshiruvlarni o'tkazamiz. Bronxil muammo bo'lsa, agar o'zimiz boshidan oxirgacha hammasiga qo'llab-quvvatlab, hammasini tekshiruvdan o'tkazamiz deb va'da berishyapti. Viloyat hokimligidan kelgan mas'ul bu voqea nazoratga olinganligini ma'lum qildi. Ushbu holat bu bolaga nisbatan ham jismoniy ham ruhiy zarar sifatida bu bolada turli xil fobiyalarni olib kelishi mumkin, ya'ni bolada qo'rquv, bu asorat ruhiy chandiq sifatida qolib, kelajakda bolani o'zini o'rnini topishga, yo'llanishini topa olishga ham jiddiy ta'sir etishi mumkin. Bu voqeaning eng dolzarb tomoni shundaki, bir o'tkir tig'li jism bir nechta bolalarga sanchilgan bo'lishi mumkin. Bunday holatda yuqumli bo'lgan kasalliklarning tarqalish xavfi ortadi albatta. Biz bu borada batafsil mutaxassis bilan telefon orqali suhbatlashdik. Agar mana shu OIF bilan zararlangan bolaga o'sha ignani yoki o'tkir jismni sanchib olib, undan keyin bir nechta bolaga o'sha o'tkir instrument sanchiladigan bo'lsa, OIF infeksiyasini, bundan tashqari virusli gepatit infeksiyalarini yuqish ehtimoli katta hisoblanadi. Chunki o'tkir instrumentlar haqiqatdan nafaqat OIF infeksiyasi, balki gepatit, virusli gepatit C, B'ni yuqish ehtimolini ham oshiradi. O'sha bolalar tibbiy ko'rikdan o'tkazilishi kerak, to'g'rimi? Bu bolalar 3 oy, 6 oygacha nazoratga olinadi. Hozirda ayblanuvchi Samarqand shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi binosiga olib kelingan. Biz u bilan suhbatlashishga harakat qildik, ammo buning imkoni bo'lmadi. Ushbu holatni bog'chada tarbiyachi bo'lib ishlovchi 1992 yilda tug'ilgan Pastdarg'om tumani Chortut mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi tarbiyachi tomonidan sodir etganligi aniqlanib, hozirda mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 110-moddasi 2-qismi A va V bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Bolalarning haq-huquqlari har qanday holatda himoya qilinishi to'liq ta'minlanishi kerak. Shu o'rinda ma'lumot uchun ota-onalar davlat va nodavlat hisoblangan har qanday ta'lim tashkiloti va muassasalarini ko'zdan kechirishlari, ular tomonidan farzandlariga qanday muomala qilinib, qanaqa tarbiya berilayotganligini nazorat qilib borishlari mumkin. Abdunosir Hamidov, Xudoynazar Eshbulatov, Millar dasturi uchun maxsus Samarqanddan.